qurbonda bor narsa mas'uliyatlikda yo'q. Qurbonda bor narsa haq bo'lishida, u rostdan ham haq. Rostdan ham bu ota-onasi turetski sarpa qilmagani uchun hozir erini oldida obro'sizda, rostdan ham ota-onasi uni o'qitmagani uchun u bugungi kunda yaxshi obro'li ishda ishlamayapti va hokazo. Unda haq bo'lish degan bir prerogativa bor-da, mas'uliyatli odam da bu narsa yo'q. U boshqa birovlarni ayblamaydi. Unda bu haq huquq yo'q. U masalan qo'liga oladi yechimini, o'zi harakat qiladi. Shuning uchun mas'uliyatli odamda bor narsa qurbonda yo'q. Mas'uliyatli odamda bor narsa nima dedik? Vlast, qudrat. Masalani ustida qudrat, masalani u boshqaradi. Qurbonni esa masala boshqaradi.